Ha, yigitim meni yaxshi ko'rmaydi ekan. Oy, ne bo'ldi? Boshqa birsini tepaptimi? Ya, menga bayramlik so'g'ib bermadi. Nima? Bir atal gulmi sovuq qilmabdi-da? Allah, peti bor ekan-ku. Voy, yo'q, gul berdi, bir quchoq berdi dehi. Ha? Nemishqa bir kamoz gul bermidi? Ha? Ey, bek ozg'u bu. Shuni xapalabsan-da, ha? Voy, ya, gulni nemish qilmayman. Gulni nemish qilma? Gul qan yasab yemamsa to'ymaydigan zuvaningga foyda qilib qola. Voy dada, mening xapog'inim menga yangi chiqqan olmani ip bermidi. Tazımı peti bir bal ekan-ku. Olma ip berishqimi ko'z qiymabdi-da. Men beray bo'ldi, qizim. Ansirma. Xo'yansa yapiramdim yo archuz yapiramdim. Yeshiklab berayjimi? Voy ya, olma, pungu, ay punchu. Shu sen. Manda dara. Hopla. O qig'ini qatti bo'lmabdi. Nima qiliq bu? Shu emasmi? Opamga deymadimidingmi? Yey, opamga desam nima foydasi? Foydasi bor bolam. O yigitda onangning haqqi bor-ku. Shuni sana cho'qim berish kerak. Bo'lmasa Ashbolning ishlayotgan yeriga berib da'vo qil bolam. Sen kunda shuning o'rnida japa tortib ishlab berayotgandan keyin nimishki ishlaydiganda ma'ishilsa maoshni uningga bersizlar deb baqmamsizlar. Voy, bunda ushaqchoq dukka ochadigan bola u. Men senga bir amal ko'rsatay qizim. Emsa Ashbolni ochangga tunishtirib qo'y. Vaqt kelganda ochangga tegib qolsa, ochangning eri bo'ladi. Shu chaqda senga aytib bersin. O nimdaka qilsa-da. Voy, bo'lmamda. Demak, hammani qilgan sening opang. Yey, men nima qildim? Ey, sen ma qizni tuqqanda nemishqa markasini, chaplig'ini, bahasi bilan biroq tug'ib aytmading, ha? Ay, voy, xapomsizlar dadisi. Qattiqroq injiqlamagan kuna menda. Voy, janishkinglar nimdaka qilsizlar? To'xta, so'rab boqay. Sen uningga nima aytmading, qizim? Men degan tug'ilgan kuniga chingli maykab bergan tusam. Oho! Amma yaman yo'g'on narsa beribsa, juma. Molcharu yutib ketmasin deb belgi qo'yib qo'ygandek ish yopdi-da. 30 qo'yliq mayka bilan 8 minglik foyda olaman debsan-da. Sodiga bo'ladigan balatinka sen asli. Qanda o balning kundalik tamoqlarini etib og'ziga sab yegizib qo'yatamsa? Men saralmasam, uning ustiga tamoq etishni bilmasam, hozir qizlarning qaysi birisi tamoq etidi? Voy, aldirab hozir qizlar deb hammasini o'zingga o'xshatibma. Birosqu. Unda desang, amisi oldin qitimqi dunyo guzuli bo'lib baholangandiki guvonomangni ko'rsatib qo'ydingmi? Men qachon unda baholandim? Unda ishmi yo'qmi-de? Amisi dadangning dunyodagi 10 cho'ng boyning bir ishkanligini bilamdi u bola. Ay, doda chaqchaqimmiqni, sen bir deqqangu. Amisi nima g'alaba qilasan sen? U menga pul qashlab hamsa meni yaxshi ko'rmaydi deganlik. Oy qizim, sen pul so'si mangadigan, bo'lmasa to'xtab qoladigan chavshining oldidagi kishi yang-yangmi? Bu dunyoda-ku har qanday narsa qo'sh yo'nalishlik bo'ladi. Boshqalarmi chiqimga loyiq cho'qim bir narsaga erishish kerak. Boshqalar o'z roziligi bilan bergan taqdirdimi, bu uning qilishga tegishli ish emas. Sen yo pul bilan qaytursa, yo to'g'ri bo'lgan emgak bilan qaytursa, o'zing bir oddiy odam turib, nimanchilar yuqori talab qo'yib olsa, qo'lingdan kelsa, o'zing yaxshi o'qib, yuqoriga o'rlab, o'zingni har jihatdan boy qilib, boshqalarga tayanmaydigan holatda bo'l. Muhabbat qo'sh yo'nalishlik bo'lganda ondan ma'lik bo'ladi, shirin bo'ladi. Lekin sen o'zingning kala qo'y bo'lib qolgan bo'lsa, qahning bergan alipini yavrib, oxirida terangni bersa, yo go'shingni bersa. Voy dada, hozir degancha jahon o'xshamaydi. Qanday o'xshamaydi? Qiziqlar barobar deb yomon qalbi qilib ketib baratdinglar u. Hamda so'g'ik salomga kelganda barobar bo'lolmay qoldikmi? O'g'illarning jo'q qizlarga pul qashlashi haqli. Men degan shuncha chiroyli tutsam. Chiroyli? Ohoy, meyan oshmisi ko'gin olmaydigan chiroying, yuzingga 10 qavat surib olgan zamaskang bilanmi? Atorga chiqargan rasmlaringda belingni jilondek o'rg'iltib, futangni sangziga soldigan cho'kidek yasab, 1 metr 60 lik bo'yingni 2 metr 60 dak ko'ztib aldab yasagan rasmingga chiroyli davatamsa? Hammasi oyinda yasaydi. Uning ustiga cho'p biz degan axaqlar keyin bola tug'ib beramiz. Tug'ib beramsa? Berisa degina tug'ib. Balani boshqalarga tug'ib beramding dexe. Bola deganni oilaga tug'sa, o'zinglarga tug'ib bersizlar. Muhabbat uchun tug'sa, birasiga maxsus tug'ib berdigan shusa, u degan bir qonunsiz sod bo'ladi. Hey, dud qizim, hayvonmi tug'ishni biladi. Lekin bizning hayvon bilan farqimiz, biz tarbiyalaymiz, boqamiz. Qizlarning ulug'ligi hargizmi tug'ishdilar emas. Mehr bilan parvish qilganlikda, dunyoga go'zallik ham muhabbatni olib kelganlikda. Lekin sen o'zingning erkakchiligingni faxrlanadigan dastak qilib oldigan bo'lsang, bu toza qamlashmaydi. Anajib quruq gapni qilsang ketadi. Bo'ldilar, u bermiz cho'p berdigan boshqalar bor. Ey, man nimanda shuncha gaqsam gap anglamay. Ey, opsi, menga gaqsang umamda. Qochig'ini chiqib o'tmaychi mo balini. Qanda cho'ngib qoldimi bu? Ey, naringmi menga o'xshsin sening. O'sha oshkuz mijazing, bayna xo'shtimiz qodining o'zi-ku sen.